Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizim tizim kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 1-may hafta kuniga, o'rtoqlar, payshanba, Namangan Norin moshina bozoridan, o'rtoqlar, sizlar uchun arzon narxda Matizlarimizdan ham bir qator tanishtirib, ko'rsatib o'tib boraveramiz. Do'stlar, videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib, video yoqsa bittadan layk bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. O'rtoqlar, agarda sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan texnika kerak bo'lsa, bemalol. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sertemen. Sizlarda ham, do'stlar, sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorga kelib, ikki bozor, uch bozor sarson bo'lib yurmaysiz, do'stlar. Bizda sotish koeffitsiyenti anchagina yuqori. Juda ham ko'p obunachilarimizni onlayn reklama qilib, sotib, ishlarni bitirib beryapmiz. И o'rtoqlar, Telegram kanal ham ochdik. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qilib qo'ysanglar, bozorga chiqmagan mashinalarimiz va bozorda реальный sotilgan, qaytgan avtomobillarimizni qisqa qisqa qilib shu Telegram kanalimizga ham joylab boryapmiz, o'rtoqlar. O'tib, albatta, obuna bo'lib qo'yishinglar mumkin. Endi, o'rtoqlar, shu boshidan kelaveramiz. Mana shu yerdan bir chekkadan hozir to'liq ma'lumotlarni tanishtirib, ko'rsatib o'taveramiz mana. Bundan oldin, o'rtoqlar, Damas и Labolarda видеосъёмка sini qilganmiz. Kirib ko'rishinglar mumkin. Bugungi bozordagi. Xo'p, aka, qaysi biridan boshlaymiz? Mana shundanmi? Necha yil, aka, buni? 2011. Xo'p, o'rtoqlar, ko'ringlarchi, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomobilimiz, стальной rangdagisidan boshladik. Краска si qanaqa, aka, buni? Краска lari? 20 cha краска lari bor ekan, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Oynaklar knopkada, mana salon holatlari. Xo'p, yurgan masofasi 358 ming, Lilolin чехол lari. Xo'p, joyida. Mana ortidan uni ko'rinishlarini ham bir qator ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Motor ходовой da ish aybi kamchiligi yo'q, a? Motorda ozgina moy yeydi. Moy yeydi. Nechi pul bu? Buni 3000 dan o'tib beramiz. 3000 dan O'tib beramiz. o'tib beriladi. 11. Faqat narx. Yo, variant. Variant qancha puli boriga? 1,5 ming. 1000 puli boriga chiqmaydimi? Ha? 1000 puli boriga. Gaplashamiz, aka, uzoq muddatda chiqadi. 1000, 1,5 ming puli boriga chiqarib beraveramiz, a? O'rtoqlar, mana 1000, 1,5 ming puli boriga necha oygacha? 3-4 oy, a? 3-4 oygacha, o'rtoqlar, variantga ham chiqarib beraveramiz. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q. General chiqadimi? Chiqadi. Chiqadi. Bo'ldi. Telefon raqami? 94lik. 94lik. 304 304 0747. 0747, ha? Shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqaversa. Bunisi ham shu akalarimizdan. Nech, 2007 mi? E, 2011. O'rtoqlar, mana buni ham oppog'idan minaman deganlarga 2011-yilda ishlab chiqqan. Краска si qanaqa ekan buni? Buniki ham mana shunaqa. Salondan bir kishi mingan shu kungacha. Salondan. Oho, o'rtoqlar, salon bir qo'l ekan, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, 2011-yildan beri bir kishi mingan ekan. O'sha простой variantidan, mana ko'ringlarchi, qiziqqanlarga. Lilolin ko'ring, чехол. Gazi bor a buni? Propandami? Ha, o'rtoqlar, propanda ekan mana. Xo'sh, balon holatlari yaxshi ekan. Nechi pul bu? Bu ham 3000 dan o'tib beriladi. Mana, o'rtoqlar, propanda motor holatlari. Удар kaltaklari yo'q, ha? Mana. Bu ham chiqadimi variantga? O'sha 1000, 1,5 ming puli boriga chiqarib beraveramiz, ha? Ana, o'rtoqlar. Xo'p, bo'ldi. Keyingisi. Ha, bo'ldi. Keyingisi sizdan, ha? Ha, 2010. Bunisi, ha? 2010. Ketdik navbatdagi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, do'stlar, navbatdagi MX aka bu. MX. Xo'p, краска si? Краска si etib пятно lari bor. Unaqa страшный удар kaltagi yo'q, ha? Удар kaltagi yo'q. Xo'p, motor yaxshimi, aka? Motorlarda kamchiligi yo'q. Расход lari yo'q, ha? To'rtta balon yangi. Orqa oldi butun, o'rtoqlar. Mana balon holatlarini ham ko'ringlar. И salonlarni ham mana bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Xo'p, Spark rullargacha qo'yib qo'yishibdi, o'rtoqlar. Divan чехол larimiz hamma yog'i joy-joyida, magnitofonlarimizgacha bor. Xo'p. E, gaz o'rnamagan bunga hali. Benzinda, aka? Benzinda hali gaz ham o'rnamabdi, o'rtoqlar. Mana orqa choklarini ham bir qator mana ko'rib olishinglar mumkin. Xo'p, tomlari ozgina chang qolib qoladi. Aka, nechi pul bu 2010? 2800 dan o'tib beramiz. 2800 Kami bor. Kami bor. Generalni hammasi chiqaradi. Generalniy оформление muammosi yo'q bo'ladi, aka. Xo'p, Qovurg'asi butun, nima удар kaltagi chiqadi. Просто краска si bor, etib eti shilingan, ishqalangan nimalarga bor. Qancha atrofda bitadi, aka? Naqqa. Narxga telefon qilishaveradi, gaplashamiz. 2,5 Yengilroq. Tepa pastida. 2,5 yo'q, tevaroq. 2,5 dan tepasida ekanda demak, a? Bo'ldi. 2,5 tepasida bitadi. Variant barter bormi? Qancha puli borga? 1,5 ming. Bo'ldi. 10. 1000 puli borga chiqmaydimi? Yo'q, ming puli bor. 1,5 ming puli borga chiqarib beraveramiz, a? Necha oy? 3-4 oymi? Ha, 3-4 oy. Bo'ldi. Kelishaveramiz. O'rtoqlar mana 1,5 ming puli borga buni ham 3-4 oyga variantga chiqarib beraveramiz deyishyapti. Xohlagan ustaingiz olib kelib minib ko'rib tekshirib olishaveradi aka. Bemalol. Bo'ldi. Telefon raqami nechi bunga? 99lik. 99lik 568 568 21 21 27. 27 ha? Shu nomerlarga do'stlar mana Oybek kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga Hammasi shunday. bozorda yengilroq qilib beramiz ha. Oppog'idan minaman deganlarga nechi buni deylar? 2007. 2007 o'rtoqlar mana oppoq. Краска si nechi foiz aka? Краска si tomdan past освежить qilingan, удар kaltagi yo'q, umuman абсолют tekshirib olaveradi. Шумка bo'lgan, полный. Полный шумка da. Ha, Motor Nexia амортизатор. Nexia амортизатор. Ehe, yumshoq qilib qo'yilgan ekanda. O'ta men. Gazlar o'rnagan. Xo'p, o'rtoqlar mana motorda расход yo'q a? Umuman 1 gram расход. Расход i yo'q o'rtoqlar mana balon. Metanda bu. Mana benzin metan yuradi. Xo'p, salonlari ham и buni torpedalar, и uni spidometrlar ko'ringlar. Juda ajoyib barlarigacha qilib qo'yilgan bu. Mana ortidan ham bitta ko'rsatib qo'yay. Aka, nechi pul bu? 3800 tushib beramiz buni. 3800? 3000 3800 2800 tushib beramiz. Adashib ketdim, adashib. Ha. 2800 o'rtoqlar kami bor, ha? Oz-moz kelishtirib beradi. Bu ham shu 1,5 ming puli borga, 3-4 oyga variantga chiqarib beraveramiz do'stlar mana. Oppog'idan minaman deganlar bo'lsa, oppog'idan ham bor. Xo'p, hujjati general chiqadi? Aytganda kim chiqaradi? Muammosi yo'q. Bo'ldi. Bunisi-chi? 2011-yil. 2011-yil o'rtoqlar mana. Ko'ringlarchi. Toza bu. Bu ham toza. Краска si Краска kapot крыло da bor. Kapot bilan крыло. Qaysi tomon крыло? Bu tomonmi yo bu tomon? Hop, bu tomon. Bu tomonda. Xo'p, motorlarda расход yo'qmi buni? Yo'q, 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 umuman. Mana o'rtoqlar, ko'ringlarchi, motorda расход lar yo'q deyishyapti. Gazlar o'rnagan, ha? Hammasi bor. Xo'p. Mana balon. Buni ham bunisi состояние si yaxshi ekan o'rtoqlar mana. Чехол, poliklari mana ko'ringlar. Benzin gazga yuryapti, ha? Benzin gaz muammosi yo'q yuryapti. Mana. Xo'p, yili 2011 ha buni yili. Nechi pul aka endi bunisi? 3,5 ming kami bor. Bunisi 3,5 ming kam bor. Ha, buni holat состояние si yaxshi ekan ancha. И mana o'rtoqlar led chiroqlargacha Yurgani ham kam. qo'yib qo'yilgan ekan. Yurgani qancha qaramay qo'yib? 160 ming. 160 ming yo'l yurgan ekan. Ha. Aka, buni qancha qilib beramiz buni? 3600 ga olib beramiz hozir. 3600 ozmoz kelishtirib beriladi. Xo'p, bu ham chiqadimi o'sha 1,5 ming 2 ming puli borga? Chiqaradi. Chiqaveradi. Bu ham o'rtoqlar 1,5 ming 2 ming puli borga 3-4 oyga variantga chiqarib beraveramiz. Hammasi генеральный оформление bo'ladi. Muammosi yo'q, ha. Bo'ldi. Telefon raqami nechi edi aka bitta? 99 99 kodi bilan 568 568 21 21 27. 27 raqamiga do'stlar mana Oybek kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga bozorda yengilroq qilib beramiz aka. Bo'ldi. Hozir uchalasi ham sizdan-da. Bo'ldi, o'rtoqlar. Ha, bunisi ham sizdan. Buni nechi yili? 2013. 2013 o'rtoqlar mana sal yili yangirog'idan bilaman deganlarga mana bunisini ham ko'rishinglar mumkin. Bu konditsionerlargacha bor. Bor, ishlaydi. Ishlaydi. Zo'r ishlaydi. Xo'p, краска sichi? Краска крыло bilan kapotda yuzaki bor ichiga. Крыло bilan kapotda yuzaki, balonlari ham yaxshi ekan o'rtoqlar. Mana buni ham ko'ringlarchi. Xo'p, salon holatlari yomon emas, yaxshi o'rtoqlar mana. Yurgan masofasi 253 ming kilometr yurgan, benzin gaz ha bu ham. Gazga yaxshi bo'ladi. Mana o'rtoqlar, ortidan uning ko'rinishlari, состояние yaxshi ekan. 2013 dedik a. Nechi pul aka bunisi? 3800 kami bor. 3800 dollar kamaytirib beriladi. A. O'rtoqlar, mana buni ham behijolat xohlagan ustalarni olib kelib, minib ko'rib tekshirib olaveradi. Bu ham o'sha 1,5 ming 2 ming puli borga chiqarib beraveramiz a, 3-4 oyga variantga deganlarga o'rtoqlar, variantga bo'ldi. Dokumentda muammo yo'q, aytgan dokumenti bo'ladi. Hujjatida muammo yo'q. Do'stlar, mana konditsioner boridan minaman deganlarga mana 2013 200 qancha ko'rdim? 50 250 ming atrofida yo'l yurgan mana Matiz avtomobilimiz. Bo'ldi, aka. Bunisi bor, краска si toza 2017. Bu ham sizdan. 2017 o'rtoqlar mana tozasidan minaman deganlarga to'rtta yumshoq archa balonlar bosilibdi. Xo'p, bunda ham qancha yurgan dedingiz? Bu 100 ming yurgan. 100 ming yurgan. Xo'p, menimcha hali motorlar ochilmagan a? Yo'q, yo'q, motor. Motor hali kulish tegmagan o'rtoqlar, konditsionerlar 100% ishlaydi. Mana tozasida minaman deganlarga o'rtoqlar ko'ringlarchi. Baribir tozasi bari boshqada o'rtoqlar mana 103 ming bo'libdi o'rtoqlar yurgani ham. Gaz o'rnaganmidi? Ha, benzinda bu. Hali gaz ham o'rnamagan o'rtoqlar, benzinda mashinamiz. Mana. Bitta ko'rsatib, buni tegmaydimi ekan bunga? Yo'q, tegmadi. Mana ko'ringlar. Baribir yangi-yangita o'rtoqlar, mana qaranglar. Zapasi tushmagan hali. Zapasga hali tushmagan ekan. Gap yo'q. Ammo bular yangiligi shundoq ham bilinib turibdi o'rtoqlar. 100 ming, 103 ming yuribdi. Aka, nechi pul bu 17? 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kami bor o'rtoqlar mana. 2017. Xo'p. Lyuks kam chiqqan. konditsioner. Ha, kam chiqqan ha bunaqa. Bitta kalpak qo'ysa bo'ldi ekanda, oladi, minadi ekan. Xo'p, bo'ldi. Buni ham variant bormi? Bor, hammasi bor. Qancha? Bu ham shu 1,5 mingga chiqaradimi? Yo'q, bular 2,5 ming bilan chiqadi. Demak, 2,5 ming puli boriga, 2,5 ming, 3 ming puli boriga buni ham shu 3-4 oyga Ha, variant. variantga chiqarib berilaveradi. Bo'ldi, do'stlar, bo'ldimi? Tugadi menimcha. Ha, Damazimiz bor bu yoqda. Damas. Xo'p. Damaslar ham chiqadimi variantga? Ha, chiqadi. 2019 Damas. Qani o'rtoqlar akalar Damas ham bor ekan. Mana bir qator hozir ko'rsatib ketaylik buni ham. Keyin qaytamiz Matiz bozoriga hozir. Xo'p, aka bilan do'stlar aloqa qilsanglar doim ish bitadi. Mana 2019 a? 19 tozami? Toza, toza. Ana shu bagajda bir ikki qarichning petnosi bor. Petnosi bor. Yurgani qancha buni? 100 ming. 100 ming yo'l yurgan. 19. 19. Ana o'rtoqlar, ko'ringlarchi. Xo'p. Motor, korobkalar hali hech ochilmagan a? Kulish tegmagan o'rtoqlar mana 19. Mana yurgani 104 ming kilometr yo'l yuribdi. U tepada bar kolonkalarimiz ko'ryapsizlar, patologlarga chapshipkalar bo'lib chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Gazi bor a? Gaz benzinga yuryapti. Xo'p, mana pollarni ham ko'ringlar o'rtoqlar. Pollari ham ideal holatda. Xo'p, yaxshi. Nechi pul aka bu? Hop, buni 5,5 ming kami bor. 5,5 ming Kami bor. kami bor. Barter variant hammasi bo'laradi. Barter variant qancha puli borga chiqarib beramiz aka buni? 3 ming puli bor. 3 ming puli borga, qolgani 3-4 oyga chiqarib beraveramiz a. O'rtoqlar 3 ming puli borga mana variantga deganlarga variant ham и Dev mashinalarga barteri ham kelishaveramiz aka. Bo'ldi. Telefon raqami bitta qaytarib olaylik. 99lik 99 kodi bilan 568 568 21 27 ha, shu nomer hammasi tap-tayyor. oladi, minadi ekan o'rtoqlar. Bu kolonka haligi ishkilar Kenworthmi? Pioneer. Pioneer ekan ha. Originalidan bo'ldi. Xudo xolasa do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Kraskasi mana shu yerda bor. Ha, bo'ldi. Qolgan joyi topdi hozir, ha. Bo'ldi. Mana bunga o'tmagan ha? Yo'q. Bunga o'tmagan ha? Aha, yaxshi. Aka, bozoringiz bersin, xudo xolasa aloqaga chiqishadi. Sog' bo'ling aka. Xo'sh, ana o'rtoqlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana. Damaslari ham bor ekan akada. Matizlar ham bor ekan. Voy, akalarimiz Damas bozoriga o'tsam Damas akalar yetalab ketib qolishyapti. Shuning uchun o'rtoqlar Matiz bozoriga o'tib olaylik. Ba'zan bir ko'rsatmasak bo'lmaydi. Oho, Kiko ham bor ekan o'rtoqlar. Xo'sh, mana o'rtoqlar. Hojatda bormi Matizlardan? Olamiz endi. Ha, siz ham qidirib yuribsizmi olaman deb? Yo, sotasizmi? Olamizdan, olamizdan. Qani, qaysi biri bor? Sotiladigani. Bormi? Sotiladigan bormi? Boshqa. Telefon kelyapti. Ana aytib. Qaysi nechi yili buni? Ha? 13 10 Bugun olib chiqmadingizmi? 6 Mana turibdi. Ha, mana shularmi? Bo'ldi, ko'rsatib ketaveraylikmi? Ko'rsatib ketaversin. Nechi yil aka? 2014 2014 MX variantidan ha? Kraskasi-chi? 10% bor. 10%. Страшный удар kaltaklar yo'q a? Motorda расход yo'qmi? Yo'q. Yo'q. 1000 dollar puli borga ajdaniga chiqadi. 1000 dollar puli borga ajdanaga necha oyga? 5-6 oyga ham chiqadi. 5-6 oyga ham kelishaveramiz. Ana bo'lmasam, o'rtoqlar, mana sizlarga variantga Matiz so'ragan obunachilarimizga ko'ringlarchi. Ehe, Matiz narxlari o'rtoqlar, mana bozorda savdo yo'q. Bu gaz o'ynamaganmi? Benzinda. Xo'p, necha pul deyapsiz naqqa? Shumka ham bor? 4000 kam bor. 4000 Kami bor. Kami bor. O'rtoqlar, narxiga 4000 kami bor deyishyapti. Variantga deganlarga shu 1000 dollar puli borga ham variant chiqarib beraveramiz deyishyapti. Hujjatdan muammo kamchilik yo'qmi? Yo'q. Generalniy оформление Chiqaveradi. Hammasi bo'laveradi. Bo'ldi. Telefon raqami nechi bunga? 95 oygacha ajdanaga. 251 26 26. Ha, shu nomerlarga do'stlar mana behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Keyingisi 2006. Buni 5 ta? O'rtoqlar, mana 5 bilaman deganlarga 2006-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi-chi? 20% bor buniki. 20% cha bor. Orqalar butun. Xo'p, страшный удар kaltagi yo'q. Yo'q. Polni shumka konditsionerlik. Polni shumka. Konditsionerlarigacha 100% ishlaydi. Ana o'rtoqlar, issiqda mana yuzi yoz ham keldi. Xudo xolasa mana yozgi kunida muzdek polni shumka ekan mashinamiz o'rtoqlar. Mana eshikda kraska bor shekilli. Mana shu sal ajrab qolibdi. Xo'p, mana salonlarni ham ko'ringlar. Spark rul, polik chexol, salon holatlari. Mana ko'ringlar. Bunda gazi bor-a? Metan gazi bor, benzin gazga yuradi o'rtoqlar mana bunisi. Ko'ringlarchi. Mana bitta kichkina zadni kamerachamiz ham bor ekan. Aka, necha pul bunisi? 5. 2800 kam bor. 2800. Aka mana 2012. Xo'p. Bu ham variant chiqadimi? Mana 50 par. Ya bu naqdga. Bu naqdga. 2,5 pastda bitadimi? 2, 2,5 Ha, shunaqa atrof. kelishtirib beringlar. Hujjatda muammo yo'q. Yo'q, любой dokument bo'ladi. General chiqadimi? Bo'ladi. Xo'p, bo'ldi. Nargisi ham sizlardan. 2012. 2012 o'rtoqlar. Bu MX dan. Xo'p. Kraskasi qanaqa bu 12 ni? Bor 20-30%. 20-30% cha bor. Strash Orqalar butun. Страшный удар kaltagi yo'q, ha? To'rtta archa balonlar bor ekan. Gazi bor a? Bor gaz. Gazi bor. Xo'p. Ko'ringlarchi, o'rtoqlar. Mana shu motorni bitta ochingchi aka, ko'rib qo'yaylikchi buni. Mana o'rtoqlar, gaz o'rnagan. Bu dehqonlar kishilar rosa. Dehqonniki kishilar bu. Mana. Ha, u ham dehqonniki. Hali buni Hali mo'ykaga ham bormagan, a? Bu ishonchi boshlig'iniki bu. Ha. Mana, bu ham Spark rul ekan, ha? Mana bu ham tayyor. Mana o'rtoqlar, ko'ringlar. Gazlari bor, gaz benzinga yuradi. 3800 kam bor. 3800 kami bor. Bu variantga chiqadi bu. Variantga o'rtoqlar chiqadi. O'sha 1000, 1,5 ming, 2000 puli borga variantga chiqib beramiz. Xo'p. Yaxshi, telefon raqami nechi edi? 95lik. 95lik. 251 226. Behijolat do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Oybek kanalidan ko'rib chiqdi deganlarga yengillatib beramiz a. Bo'ldi. Demak do'stlar, mana variant, barter hammasiga iloji bor. Behijolat mana aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yaxshi. Akalar, Tigo ko'rsatib ketsak bo'ladimi? Sotamizmi? Ha. Xo'p. O, kun ham isishni boshladi o'rtoqlar. Ketdik navbatdagi. Necha akanglar? 2010. Ha, kraskasi qanaqa aka buni? 40% bor. Unaqa страшный удар yo'qmi? Xo'p, o'rtoqlar mana ko'ringlarchi 2010 Matiz avtomobilimiz. Xo'p, motorlar qanaqa aka bunda? Motorlar umuman расход yo'q. Yo'q, ha? Akkumulyatorni yangi qo'ydingizmi? Yangi qo'ydim. Akkumulyator yangi qo'yishibdi o'rtoqlar. Konditsioner ishlayaptimi? Yo'q. Shu mana yerda tushib ketgan shuni uni qo'ytirib olsa ishlar. Ha, qotirib gazini quyib olsa bo'ldi ekanda, ha, ishlaydi. Xo'p. Gaz o'rnabdi. Gaz o'rnagan 75 talik gazi bor. 75 talik temir gazlari bor. Bu besta bu. Mana o'rtoqlar Spark rul, chexol, polik, hamma yog'i и Kenworth kolonkalarigacha bor ekan. Xo'p. Mana orqasidan umumiy ko'rinishlari. Nechi pul aka? 2800 kamaytirib beriladi. Naqam faqat Beramiz. variant barter ham bor. Nechi pul puli bor aka? Yarmi puli bo'ldi. Qarab beramiz. Demak, 1000 1,5 ming pulga chiqaverar ekanda. 1,5 ming puli boriga necha oygacha? 6 oygacha chiqadi. 6 oygacha kelishtirib beraveramiz. Bo'ldi o'rtoqlar, mana hujjatda muammo bo'lmaydi. Yo'q. Generalniy оформление Bor. 1,5 yilga generalniy ruxsati bor, оформление qilsa bor. bo'ldi. Telefon raqam 94 94 kodi bilan 716 716 0777. 0777. Ha, shu nomerlarga do'stlar mana bexijolat mana murojaat qilaverasizlar. Barter ham bormi? Bor. Barter ham bor ekan. Variant, barter bor. bo'ldi. Muammosi yo'q. Pul ish bitar ekanda har tomonlama aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, xohlasa aloqaga chiqishadi. Mana do'stlar, variant barterga so'ragan obunachilarimizga bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Tak. Xo'sh, o'rtoqlar mana bozor ko'rib turibsizlar, Matiz bozorida savdo sezilarli tushib ketdi shekilli o'rtoqlar. Savdo yo'q. Variantga berib yuboramiz deyishyapti. Mana yerda ikkita tikomiz ham bor ekan, shu tikolardan ham ko'rsatib ketaylik. Endi tikoni ishqibozlari ham bor-da. Akalar, tiko sizlardanmi? Sizlardanmi aka? Ko'rsa bo'laveradimi? Sotmaymizmi? Yo'q, Ha, bu. Xo'p, xo'p aka. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, shunaqa o'rtoqlar. Bozor Matiz bozori mana ko'rdik. Shu holatda mana labolarimiz uchun sotilgan mashinalar ham chiqishdi. Boshlabdi-yu. Va akalar sotildimi? Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 5,5 ga. Necha yili? 20. 5,5 mingga o'rtoqlar. Mana sotilibdi. Shu sotilgan mashinalarimiz chiqishdi boshladi.